Bugun taraqqiyot shamoli vaqtdan ham o'zib borayotgan bir davrda shahar yo'llarida mashinalar tirbandligi, havo sifatining o'zgarishi, kommunal xizmatlarga bo'lgan talablar kuchayishi va boshqa muammolar kuzatilyapti. Buxoro shahri ham bunday masalalardan xoli emas va buning samarali yechimlari ham topilgan. Prezident tashabbusi bilan shahardagi davlat tashkilotlari 54 gektardan iborat yangi ma'muriy markaz hududiga ko'chirilmoqda. Ma'muriy markaz o'z ichiga viloyat va shahar hokimligi, prokuratura, ichki ishlar boshqarmasi, davlat tashkilotlari, ma'muriy binolar, IT markaz, kongress hall, 29 gektardan iborat yashil hudud, 4 gektarlik sun'iy ko'lni qamrab oladi. Bu esa toza havo, miriqib dam olish imkonini yaratadi. Va aynan shu manzilda aholi yashashi uchun eng qulay barcha sharoitlarga ega 1,8 gektar maydon uzra premium sifat asosida Mega House kompaniyasining Guliston loyihasi qad rostlamoqda. Ko'p qavatli uylar atrofida bolalar maydonchalari, fitness klub, voleybol va basketbol maydonlari, mangal zona hamda 300 o'rinli avtoturargoh qurilishi ko'zda tutilgan. Tarix shuni ko'rsatadiki, davlat tashkilotlari joylashgan hududlarda uy-joy narxlari bir yilda 2 barobarga oshadi. Guliston loyihasidagi premium uylarni xarid qilganlarga bu kelajak uchun yaxshigina investitsiya deganidir. Loyihaning badiiy qiyofasiga uyg'un ramziy ifodasida insonning tabiat bilan uzviy bog'liqligi va shu bilan birga zamonaviylik tamoyillariga ham alohida e'tibor qaratilgan. Ya'ni yashil hududga monand o'ziga xos dizayndagi favvoralar sizga tinch, osoyishta muhitni namoyon etadi. Ko'p qavatli uylarda hovlidagidek mehmondorchilik an'analarini ham bemalol davom ettira olishingiz uchun barcha qulaylik hozirlangan. Guliston loyihasining muhandislik yechimi bugun va kelajakni o'ylab yaratilgan. Loyiha ichida tibbiyot klinikasi, dunyo tanigan brendlar, savdo va maishiy xizmat ko'rsatish obyektlari joylashadi. Mega House kompaniyasining bu loyihasi umumiy 300 ta xonadonga mo'ljallangan ko'p qavatli 5 ta blokdan iboratdir. Xonadonlar bir yil ichida yashash uchun to'liq tayyor bo'ladi. Bu degani, bugun to'lov qilsangiz, kelasi yil xuddi shu payt tayyor uyingizga ko'chasiz. Mega House bilan orzularingizni ushaltiring.